Assalomu alaykum. Siz Xormanglar YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Bugun biz sizga iste'mol qiladigan taomlaringiz sizga mos emasligini ko'rsatuvchi 5 ta belgi haqida aytib o'tamiz. Bizdan uzoqlashmang. Bugun ko'pchiligimiz qisman dietologmiz. Ozuqaning kaloriyasiga, tarkibiga e'tibor qaratamiz. Sog'lom ovqatlanishning asosiy prinsiplarini unutmaslikka harakat qilamiz. Ortiqcha vaznimiz bo'lmasa, demak, hammasi joyida deb o'ylaymiz. Biroq, achchiq haqiqat shundaki, foydali deb o'yladigan va deyarli har kuni iste'mol qiladigan taomlarimiz aslida individual xususiyatlarimizni hisobga olganimizda zararli bo'lishi mumkin. Ko'pchilik odamlar sog'lom ovqatlanishning nozik jihatlaridan hali yaxshi xabardor emas. Ratsioningizdagi mahsulotlar rostdan ham siz uchun foydali ekaniga qanday ishonch hosil qilsa bo'ladi? Nutritsiologlar ovqatlanish rejangizga o'zgartirish kiritish kerakligini bildiruvchi 5 belgi sifati quyidagilarni sanab o'tadi. Birinchisi, doimiy charchoq hissi. Endigina nonushta qilib, ishga otlangan edingiz, ammo hozirdanoq charchoq his qilasiz. Tushlikka yaqin energiyangiz miqdori 0 ga teng. Tushlikdan keyin ham bir necha marta tamaddi qilib olmasangiz, ish kuni oxirigacha quvvatingiz yetmaydi. Bunday charchoq hissi uzoq termik qayta ishlashdan o'tgan mahsulotlar. Nafaqat yarim tayyor mahsulotlar, balki uyda tayyorlangan ovqatlar ham bo'lishi mumkin. Aynan shular tufayli yuziga kelayotgan bo'lishi mumkin. Shuningdek, bunday holat yuqori glikemik indeks, ya'ni barcha konditerlik mahsulotlari, asal, ba'zi quruq mevalar va xol mevalar tufayli kelib chiqayotgan bo'lishi mumkin. Bunday mahsulotlarni iste'mol qilganingizda qonda qand miqdori tezda oshadi. Qisqa vaqtdan keyin juda tez pasayadi. Bu esa tamaddidan so'ng o'zingizni natetik, natto'q his qilishingizga sabab bo'ladi. Ikkinchisi, sochlaringiz yomon ahvolda. Ozuqaviy ratsioningiz sochlaringiz holatiga turlicha ta'sir qilishi mumkin. Bu ratsioningiz sizga qanchalik to'g'ri kelish-kelmasligini ko'rsatuvchi aniq belgilardan biri. Bir tutam sochingizni oling. Juda ingichka, haddan ziyod nimjon yoki jilosiz ekanini ko'rdingizmi? Demak, diqqatli bo'lish kerak. Odatiy ovqatlaringiz sizga to'g'ri kelmasligini anglatadi bu. Ehtimol ratsioningizda oqsil yoki temir moddasi kamdir. Agar sochlaringiz juda ko'p to'kilsa, shifokor bilan maslahatlashing. Balki tushlik va kechki ovqatingizni B12, foliy kislotasi yoki yog' kislotalari bilan bo'yishingiz kerakdir. Uchinchisi, tushkun holat. Bu g'alati tuyular, ammo kundalik ratsioningizda xavotir va tushkunlik hissini chaqiruvchi anchagina mahsulotlar bo'lishi mumkin. Hammasi qancha miqdorda iste'mol qilishingizga bog'liq. Ertalablari uyingizga yaqin kafeda ovqatlansangiz, sendvichlardan to'yib yesangiz va ba'zida pizza yesangiz, tanangizni shunchaki omega 3 singari yog' kislotasidan mahrum qilasiz. Ratsioningizda turli qo'shimchalar hamda konservantlarga boy qayta ishlangan mahsulotlar ko'p bo'lsa, miyangiz rasman och qoladi. Odatiy ratsioningizda fast food va yarim fabrikatlar qancha ko'p bo'lsa, o'zingizni shunchalik tushkun his qilasiz. Bu bilan surprizlar tugamaydi. Uzoq vaqt kam uglevodli dietaga amal qilsangiz, depressiya rivojlanishi xavfi bor. Buni yodda tuting. 4-chisi, muammoli teri. Terimizni bejizga sog'lig'imiz oynasi deb atashmaydi. Oziqlanishingiz sizga mos kelmasa, organizm buni teridagi qichishlar, toshmalar, erta qarish bilan bildiradi. Bunday reaksiyaning sabablari ko'p. Mikroelementlar va vitaminlar tanqisligidan tortib, yog' kislotalari yetishmovchiligigacha. Yog'li taomlar yoki ozuqaviyligi past mahsulotlar ko'pligi ham sabab bo'lishi mumkin. Husnbuzarlar va noto'g'ri ratsion o'rtasidagi aloqani mustaqil topa olmassiz. Bunday paytda yaxshisi
terapevt yoki dermatolog bilan dietangiz korreksiyasi borasida maslahatlashing. 5-si, tez-tez shamollashlar. Sog'lom dietada immun tizimi turli kasalliklarga qarshi yetarlicha tez va samarali kurasha oladi. Ammo juda ko'p shamollasangiz, tanangizga kasalliklar bilan muvaffaqiyatli kurashish uchun yoqilg'i yetmayotganidan darakdir. Cornell universiteti tadqiqotchilarining aniqlashicha, tez-tez kasallanishdan shikoyat qiluvchi bemorlarning ratsionidagi ba'zi mahsulotlar muhim ozuqaviy moddalarga boy taomlarga almashtirilganida ularning ahvoli deyarli butunlay yaxshilangan. E'tiboringiz uchun rahmat. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Like bosish esingizdan chiqmasin.